O'zbekiston havo yo'llaridan 28 ming rubldan ko'plab yurtdoshlarimiz bilet olmoqda. Sizga 1,5 ming qo'shib, mana o'sha biletni o'zini ustiga 1,5 ming qo'shib, 29 sentyabr kuniga oldim. Agar sizlarda ham eski biletlar bo'lsa, kelinglar, oilalar va ketinglar. Hamma ketsin. Bekdagi bolalarga alangali salom. Mana bugun hamma aviakassadan biletlarni olyapti. Bu yerda 200 ga yaqin insonlar O'zbekistonga bugun 3 ta reys bo'lar ekan. Ko'rib turganlaringdek, 28 sentyabrgacha biletlar sotilib bo'linibdi. 28 sentyabrdan keyin esa 39 ming rubldan sotilyapti ekan. Bugun hozirgina sotib oldik 29 sentyabrga. Va xohlasa registratsiyani 8 boshlab uni kirib chiqib ketamiz ekan. Ha, biletni 30 mingga oldik. Ha, bilet 30 mingga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimizga xush kelibsizlar. Agar kanalimizda yangilar bo'lsa, obuna bo'lishga harakat qiling. Biz chiqarayotgan yangiliklar, biletlar narxlari va qaysi aeroportlardan uchyapti va qachon bo'ladi, barcha ma'lumotlarni sizlarga yetkazib turamiz. Mana hozirda bugun 17 sentyabr chislosida Vnukovo aeroportidan 3 ta reys amalga oshirilyapti. Bilet narxi hozirda 33 mingdan 32 ming, 33 mingdan barcha mana shu ko'rib turgan yurtdoshlarimiz biletlarni olishibdi. Va 28 sentyabrgacha o'sha biletlar sotilib bo'linibdi aziz yurtdoshlar. O'sha mana ko'rib turibsizlar, shuncha odam 200 ga yaqin insonlar to'planishib olgan. Biletlar o'sha tugagan. Xudo xolasa bu reyslar davomli bo'ladi deb umid qilamiz. Barcha yurtdoshlarimiz mana to'planishib shu yerga hozirda Domodedovo va aeroportdan ham juda ko'p reyslar bo'layapti ekan. Hozir aviakassadan so'radik albatta. Ma'lumotlarni oldik, sizlarga yetkazamiz xudo xolasa. Rossiyaning 4 ta aviakompaniyasi hozirda O'zbekiston bilan reyslarni tiklayapti. Bundan tashqari O'zbekiston havo yo'llari ana bu 5-inchisi bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. O'zlaring bilib turibsizlar, agar 4 ta aviakompaniya, 5 ta aviakompaniya O'zbekistonga bir kunda shu aeroportda o'zidan 3 ta reys bo'layapti. Agar Domodedovodan yana bir 2 ta reys bo'lsa, Sheremetyevo aeroportidan 2 ta reys bo'lsa, bu degani bir kunda 10 ta samolyot O'zbekistonimizga uchyapti aziz yurtdoshlar. Albatta bu bez karantin, O'zbekistonga uchgandan keyin karantinga olinmaysiz va buning uchun albatta aziz yurtdoshlar COVID-19 kasalligiga test topshirishingiz kerak bo'ladi. Testlar narxi 2750 so'mni tashkil etmoqda. Hozirda turli xil aeroportlarda shu kerakli shu test olish joylari bor. Va o'sha yerda test topshirib O'zbekistonga uchib ketishingiz bo'ladi. Agar biletingiz bo'lsa, test varaqangiz bo'lmasa, samolyotga baribir qo'yishmaydi, ucha olmaysiz. Albatta yurtdoshlar, agar kanalimizdagi mana shu videolar ko'rib turgan insonlar bittadan like bosib qo'yinglar. Boshqa aeroportlarga ham borib, biletlar narxlari hammasini sizlarga yetkazib boramiz. Qo'llab-quvvatlagan yurtdoshlarimizga tashakkurimizni bildirib qolamiz. Hozirda bu yerda 28-sentyabrgacha biletlar sotib bo'lindi deb aytib o'tdim. Faqatgina bitta aviakompaniyani bileti tugabdi va 3 ta aviakompaniyadan bittasiniki 19-gacha bittasiniki esa 20 gacha, bittasiniki esa 21 o'sha sentyabrgacha biletlar hamma insonlar olib bo'libdi. Bu yerda hozir aviakompaniyadan bir xodim aytishi bo'yicha oktyabr oyiga reyslar qo'yilgan ekan, ammo reyslar уже olib tashlandi deb xabar beryapti. Endi xudo biladi, hali bu faqatgina sentyabr oyiga bir oyiga yo'llarni ochganmi yo'qmi. Agar действительно uyga ketaman degan yurtdoshlarimiz bo'lsa, shoshilinglar bilet olishga. Albatta bu reyslar xudo xolasi admin bo'lmaydi deb umid qilamiz. O'zbekistonga hamma uchib ketadi. Aziz yurtdoshlar, albatta kanalimizga yangilar, obuna bo'lib qo'yinglar, sizlarga barcha xabarlarni yetkazib boramiz. Mana ko'rib turibsizlar, u yoqda ham ancha kassada insonlar turishyapti. Bir 200 ga yaqin insonlar bilet olish va o'zini qiynagan savollari va admin shu oldin olgan biletlari bo'yicha shu savol-javoblarni uyushtiryapti. Va mana aeroportga kirganingizda bu tomonida ham hozir ko'rib qoldik. O'zbekistonlik yurtdoshlarimiz bu yerda ham bilet olishyapti ekan mana. Barcha yurtdoshlar shu yerda yig'ilishib 200-300 ga yaqin yurtdoshlar bilet masalasida barcha aviakassalarga bog'lanyapti. Mana aziz yurtdoshlar, hozirda mana ko'rib turganlaring O'zbekiston havo yo'llari aviakassasiga yetib keldi. Bu yerda mana bir 100 ga yaqin insonlarimiz bilet olish maqsadida shu yerga kelib yig'ilishib olgan. Albatta biletlar sotilyapti. 22 sentyabrdan 29 30 sentyabrgacha biletlar sotilyapti ekan. Bilet narxi 28 ming rubldan 35 minggacha narx qo'yilibdi, shu insonlar olyapti shu narxdan. Xudo xolasa
Agar uyga ketish maqsadida bo'lgan yurtdoshlarimiz albatta tezroq kelib biletlaringizni olishingizni so'raymiz. Sentyabr uje oyi 30-chislogacha bilet sotuvga yo'lga qo'yilgan ekan. Albatta yangiliklarni ko'rsatib boramiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mana aziz yurtdoshlar, hozir bilet olgan haykallarimiz yoniga keldik. Mana o'zlaring ko'rib ma'lumotlarni berib o'tadi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar aka? Assalomu alaykum. Bilet qanchaga oldilaring va qachon olganlaringni yurtdoshlarga bir aytib o'tasizlar? Bugun hozirgina sotib oldik 29-sentyabrga. Xo'p, xohlasa registratsiyasi 8 boshlab uyga kirib chiqib ketamiz aka. Ha, biletni bir 30 mingga oldik. Ha, bilet 400 mingga. Biletni bir ko'rsak bo'ladimi? Mana biletimiz. Bo'ldi, rahmat. Ana aziz yurtdoshlar, ko'rdilaring, barcha yurtdoshlar biletlarni olyapti va O'zbekistonga uchishga harakatda hamma. Barcha yurtdoshlarimiz O'zbekistonga salomon oilasi bag'riga yetib borishni so'rab qolamiz. Albatta, xudo xolasa barcha yangiliklarni va qachon uchyapti reyslar va biletlar narxi qancha hammasini ko'rsatib borishga sizlar uchun harakatdamiz. Mana aziz yurtdoshlar, hozir juda ham bu katta yangilik. 5 oy oldin bir yurtdoshimiz olgan ekan bilet, hozir aviakassaga kelib, shu O'zbekiston havo yo'llaridan olgan ekan biletni 1.5 ming ustiga almashtirib beribdi. Mana hozir o'ziga yozlanamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana 9 aprelda olgan biletimni sizga hozir kelib, aviakassa o'zidan sizga 1.5 ming qo'shib, mana o'sha biletni o'zini ustiga 1.5 ming qo'shib 29-sentyabr kuniga oldim. Agar sizlarga ham eski biletlar bo'lsa, kelinglar, oilalar va ketinglar. Hamma ketsin. Bekdagi bolalarga alangali salom. Xayr. Mana aziz do'stlar, ko'rdilaring, eski bileti borlar kelib 1.5 ming ustiga qo'yib, almashtirib O'zbekistonga uchib ketish mumkin bo'lyapti. Albatta, bu sizlar uchun juda ham katta bir informatsiya deb o'yladik. Kanalimizda yangilar, bittadan like bosib qo'ying. Shu ma'lumotlar bileti bor juda ko'plab insonlarga e'tiborishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Aziz do'stlar, hozirda mana Moskva soqoti bilan soqot 1 bo'ldi. Vnukovo aeroportidan Toshkentga reyslar uje registratsiyasi boshlandi. Mana barcha yurtdoshlar o'zi registratsiyadan o'tishga tayyorlanyapti. Registratsiya tugagandan so'ng uchish vaqti 16:40 da O'zbekistonga samolyot uchib ketadi. Xudo xolasa barcha yurtdoshlarimiz salomon o'z uylariga yetib olishadi. Mana hamma yoqda pastda ham biletlar sotilyapti, Rossiya aviakompaniyalar va bu yoqda o'zlaring ko'rdilaring, O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi ham biletlarni sotyapti va bu yerdan mana registratsiyadan o'tib barcha yurtdoshlarimiz o'z uylariga uchib ketyapti. Hozir mana sizlarga tabloni ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana tabloda o'zlaring ko'rib bordilaring, Toshkentga F7-88-11 samolyot reysi bo'lyapti ekan. Mana xudo xolasa barcha yurtdoshlarimiz shu reys orqali O'zbekistonga uchib ketishadi. Mana aziz yurtdoshlar, hozir bu tomoniga o'tganimizda bu yerda ham o'zi registratsiyalar bo'lyapti ekan, bu yerda ham Toshkentga reys uchyapti ekan. U tomonida ham Toshkentga reys bo'lyapti, bu tarafda ham Toshkentga reys uchyapti ekan. Biletlar narxi hozir yurtdoshlardan beridan so'radik. 39 mingdan bilet olganmiz dedi va xudo xolasa registratsiyadan o'tib, hamma o'z uylariga yurib ketadi. Hozir u yerda ham COVID-19 kasalligiga test topshirayotgan, hozir borib sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Hozirda zalni u tarafida ham 500-600 ga yaqin yurtdoshlarimiz, bu tarafida ham mana ko'rib turganlaringizdek 500-600 ga yaqin yurtdoshlarimiz shu yerda registratsiyadan o'tishga tayyorlanyapti. Bu aeroportda hozir ichida bir 1.5-2 mingga yaqin yurtdoshlarimiz shu yerda yurishibdi.
Ana bu yerda COVID-19 kasalligiga barcha yurtdoshlarimiz test topshiryapti. Burada hemen ochiriklar juda ham ko'p. Hozir testni topshirganingizdan keyin 1 soat oralig'ida testlar javobi chiqar ekan va o'sha qo'lingizga testni olib O'zbekistonga uchib ketishingiz mumkin bo'ladi.